Bu sınavı bir neçe saatler aldım, sizden fikir aldım. Ben kinoyla tamuş akılıştan aldım. Şimdi benim ilk fikirleriniz cüden kızlar, tamuş akıl değil. Haydi, elbette bu filmde mihnat, birinci filmde kememez. Bu pozik hop ki kememez. Ve elbette bu filmde hem rejissörcü de yangiliyle kılışki hareket edin. Elbette insaniyet ki nisbeten, tinchlik ki nisbeten, tinch yaşayabken odamzod ki nisbeten qora kuchlarni hamlasi ko'rsatilgan bu filmda ham. Ayniqsa hozirgi notinch paytda mana shunaqa filmda juda asqotadi deb o'ylaymanda. Mana shunaqa urushlarni qilayotgan odamlarga menga to'rsa aytaman, rassomlar ishi yoqdi. Har bitta tipajlar ustida ishlangan. Bundoq qaraganda bitta makonni odamlari burni bir xil, qulog'i bir xil, lekin yuzida shunaqa farqini, xarakterini mana shu bir rassomlar chizgan qalam orqali shunaqa yaxshi ko'rsatib qo'ygan. To'g'ri, bular anaqa bilan olinadi, odamlarning yuziga aniq yopishtirib qo'yib, lekin shunda bo'lsa ham har bitta personaj xarakteri juda bir yaqqol ko'ringan. Endi avatar o'zi nom bilan avatar deb nima ham deyolmayman endi. Tushunarli. Ko'pchilik uchun xavos qiladigan film. Shaxsan men uchun nimadir yetishmayapti filmda. U nima bo'lishi mumkin? Man nazarimda vaqtini kamroq qilish kerakmi deb o'ylayman. Desa, juda uzun bo'lib ketgan film, 3 soat. 3 soat katta ekranda ko'rish juda og'ir bunaqa filmmi? Lekin ayniqsa birinchi qatorda. Ayniqsa birinchi qatorda. Lekin bu film arziydi. Necha soat ko'rsa ham. Men to'g'risi haqiqatda ta'sirlandim. Men rejissyor sifatida ko'ra olmayman, men tomoshabin sifatida ko'raman. Chunki men rejissyor sifatida men orzuyam qo'yaman buni kino olishni. Umuman olishga aqlim ham yetmaydi, ololmasam ham kerak deb o'ylaymanda. Yaxshi niyat yarimman, lekin meni o'zimni dunyo qarashim, meni o'zimni tafakkurim, lekin rejissura bo'yicha, rassomlar ishi, grafika, umuman haligi spets effektlar, endi bu kino revolyutsiya o'zi nom bilan. Eng yoqqan joyi munosabatlarni shakllanishi. Yosh yigitlarda, qizlarda mana bitta makondan ikkinchi makonga kelganda o'shalar bilan через bir konflikt orqali qalin do'st yo muhabbat bir-biriga uyg'onishi mana shu jihatlari menga yoqadi. Baribir bu ham dramaturgiyani asoslarida shunaqa jihatlari bilan filmga ma'lumki chiroyli bo'ladi deb o'ylayman. Bunaqa kerak bo'lsa otani farzandga bo'lgan tarbiyasi bu filmda juda yaxshi ko'rsatilgan. Otani yarim so'zidan farzandlari shunday tushunib qo'yib bo'ladi dada deyotgani bu nafaqat Amerika jamiyatida, dunyo jamiyatida otaga nisbatan bunaqa muomala yo'qolib ketgan, ayniqsa g'arb individualizmida hukm surgan Yevropa davlatlarida. O'zbekistonda hech qachon unaqa bo'lmaydi. O'zbekistonda hammamiz endi men otam rahmatli bo'lib ketganlar, baribir otamizni oldik, ko'zlari tikka qaramaganmiz hech qachon. Men o'ylaymanki, bizda aksariyat avlod xuddi shunaqa tarbiyada otani gapini ikki qilmaydi, otadan yaxshi ma'noda hayiqib turadi. O'sha narsani mana masjidda ko'rsatilgan. Bu juda bizni o'zbek tomoshabiniga nima deydi? Nafaqat qiziq joyi. Shu joyini o'zbeklardan olganman ham deb o'rasizda qullar. Farzand tarbiyasi. Menimcha filmning 3-chi qismi haqida ham o'ylangan, 3-chi fasli haqida nima deb o'ylaysiz? Uni James Cameron suratga olish kerakmi yoki yo'qmi? Endi 3-chi qismi olinadimi yo'qmi, lekin men o'ylaymanki, kino bu ham san'at, ham sanoat. Sanoat nuqtai nazaridan kelinsa,
olinish kerak, chunki tomoshabinni ko'ryapsiz. Bu nima deydi? Yaxshi talab bo'layotgan mahsulot hech qachon to'xtash kerak emas. U doim chiqarib turilish kerak. Faqat qiziqarli ko'rinishda tomoshabinga har bitta chiqishi qanaqadir bir yangi ruhiyat olib kirish kerak. O'shanga rejissyor, ijodiy guruh, prodyuserlar komandasi ko'zi yetsa qilish kerak deb o'ylayman. O'shanga chiqqani yaxshi, chunki bunaqa rekordni urgan filmni men eslamayman yaqin orada. Belki men adashib o'tgandirman. Bitta film uchun 13 yil uzoq emasmi, uzoq vaqt emasmi? Endi 13 yil ichida bu film dunyoni mundoq ko'tarsa milliard topadi, belki undan ko'proq topadi. Ha, uchinchi rejissyorlar 20 yilda ham 10 million topamaydi. Bu kerak bo'lsa Amerikani o'zida ham kinolarda. Mundoq 20 yil ishlagan kinosida, 13 yil ekrani. 13 yil menimcha buni faqat texnologik jarayonni evaziga 13 yil. Tushunarli. Yana 3-4 soatdan keyin tong otadi. Biz mana filmni tomosha qildik. Vaqt uchga yaqinlashishiga qaramasdan nabirangizni ham olib kelibsiz. U qiziqdimi yoki o'zingiz olib keldingizmi? Yo'q, yo'q. Yo'q, u o'zi bir kun meni telefonda doda dedi, keldi-da. Doda, nima qilyapsan? Sen to'xtang deb oldi-da. Men endi qarayman, qarasam meni avatar yuz qilib qo'yibdi. Men aytmoqchimanki, avatarni reklamasi shu qadar o'sha anu nima deydi? Singib ketdi-ki, telefonda har xil video maskala ham chiqib ketibdi-da, avatar degan. Voy, men seni shu kinoga olib boraman desam, shunaqa xursand bo'lib ketdi. Bugun olib boraman deb va'da qildim, men navaramga va'da qilsam, har doim ustdan chiqishim kerak. Prosta kechki qolib ketdik, to'g'risi kechki seansga bordim. Vaqtliroq olib kelishim kerak edi. Boshida ko'rdi-da, ozgina uxlab qolib, oxirga yaqin yana uyg'onib ketdi. Ya'ni fikrni so'rasak bo'ladimi? Ha? Keling. Keling. Adamani tanishtiring. O'zingiz tanishtiring. Kimsiz, nimasiz? Maryam. Maryam xon, necha yoshdasiz? 4 yosh. 4 yosh, aqlli qiz. Kino yoqdimi sizga? Filmni ko'rdingizmi, Avatar? Aha. Yoqdi. Nimasi yoqdi sizga? Nimasi yoqdi? Jodiki. Oksigeni. Garibboy shey. Nimasi yoqdi? Joro yo'qligan, joro bashisi yo'q. Mana. Ana nima ekan? Karib dengiziga o'xshagan ekan deydi. Shunaqa dedi. Bobongizning filmlarini ko'rganmisiz? Men filmlarim, dodam filmlarini ko'rganmisan? Qaysi filmini ko'rgansiz? Men ha kino aytmadimmi? Oy. Istamay. Vay! Baron filmini ko'rdingizmi? Oxirgi ko'rgan kinoyim hatırlamı? Ha, Baron. Ha? Baronni ko'rganmi? Baronni ko'rgansan. Rahmat. Xayr demaysan. Rahmat deb qo'y. Sog'idan turdi-da bu. Ustam aka fikrlari uchun minnatdorchilik bildiramiz. O'ylaymizki, bu fikrlarni tarjima qilib James Cameronga jo'natsak, u ham qandaydir xulosa qilgan bo'lardi. Rahmat hammaga.